aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu darsimizda biz sizlar bilan qoldiqlar va eng kichik kvadratlar usulida aniqlanadigan regressiya chizig'i haqida gaplashamiz ekraningizdagi mana bu grafikda turli xil kishilarning bo'ylari ya'ni balandlik dyumlarda og'irligi esa ya'ni vazn funtda ko'rsatilgan boshqacha qilib aytganda insonlar bo'yining balandligi mana bu x o'qida ko'rsatilgan bo'lsa ularning vazni esa y o'qida tasvirlangan bu yerda shuni ham ta'kidlab o'tishimiz kerakki bir funt nol butun qirq bir kigra bir dyuym esa ikki butun ellik to'rt santimetrga teng demak ushbu grafik bizga kishilarning bo'ylari ya'ni balandlik hamda ularning vazni o'rtasidagi kombinatsiyalarni ifodalovchi nuqtalarni ko'rsatib beradi aytaylik men mana bu yerda bo'yi oltmish dyumga vazni esa yuz funtga teng bo'ladigan qandaydir bir kishini oladigan bo'lsam uning nuqtasi taxminan mana bu yerda paydo bo'ladi ya'ni bu nuqtada ximiz oltmishga teng bo'lsa yimiz esa yuzga teng bo'ladi demak bu bizda bir kishining grafikdagi nuqtasi bo'lsa xuddi shunday mana bu yerdagi har bir nuqta har bir kishining bo'yi hamda vazni o'rtasidagi kombinatsiyalarni ifodalab beradi ko'rib turganingizdek bu yerda bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz va to'qqizta kishining bo'yi hamda vaznini ifodalovchi nuqtalar tasvirlangan ularga yaxshilab e'tibor bersangiz qandaydir bir chiziqning tasvirini ko'rishingiz mumkin chunki bu yerda bo'y qanchalik o'ssa vazn ham shunchalik ortib bormoqda keling hozir shu chiziqni birgalikda tasvirlab olamiz ho'p demak chiziqni mana bu yerda tasvirlaydigan bo'lsak bu qandaydir noto'g'ridek tuyuladi sababi bu yerda ko'pgina ma'lumotlar chiziqdan pastki qatorda qolib ketayapti. demak biz chiziqni almashtirishimiz kerak Xo'p, endi chizig'imizni aytaylik mana bu nuqtaga sozlaydigan bo'lsak ya'ni mana bu yerda belgilaydigan bo'lsak bu ham bizga qandaydir noto'g'rilikni ko'rsatgandek tuyuladi sababi endi bu yerda ko'pgina ma'lumotlar chiziqdan yuqorida joylashib qolayapti. shuning uchun keling ushbu chizig'imizni aniqroq tasvirlashga harakat qilamiz ya'ni bu chizig'imizni iloji boricha ma'lumotlar markaziga qo'yadigan bo'lsak bu chizig'imiz qandaydir haqiqatga yaqinroqdek tuyuladi bu chizig'imizning tasviri taxminan mana shu nuqtada paydo bo'ladi demak buni chizib oladigan bo'lsak ushbu chiziq bizda regressiya chizig'i hisoblanadi keling buni mana bu yerda formula orqali ifodalab olamiz demak y barabar, mx qo'shilgan b ya'ni bu yerda y bizda og'irlik bo'lsa ya'ni vazn bo'lsa vazn deb yozib qo'yaylik vazn barobar m qiyalik ya'ni m qiyalik ko'paytirilgan balandlik balandlik Baland lik qo'shilgan b bo'ladi Xo'p, demak bu bizda regressiya chizig'i bo'lsa aniqki bu chiziq har bir nuqtalarni birlashtira olmaydi shunday ekan ayrim nuqtalar orasida bog'lanish birozgina farq qilishi mumkin ya'ni ularning haqiqiy joylashuvi hamda chiziq orqali bashorat qilingan joylashuv o'rtasida birozgina farq mavjud bo'lishi mumkin aynan mana shunday farq bizda qoldiq deb ataladi keling buni yozib qo'yaylik demak haqiqiy nuqtalar hamda bashorat qilingan nuqtalar o'rtasidagi farq qoldiq hisoblanadi qoldiq ho'p agarda biz mana bu nuqtani bir deb belgilaydigan bo'lsak mana shu nuqta hamda mana bu chiziq o'rtasidagi masofa qoldiq hisoblanadi keling buni qoldiq bir deb yozib qo'yaylik ya'ni qoldiq bizda r er harfi bilan belgilansa qoldiq bir ya'ni r bir bo'ladi demak bu bizda birinchi nuqta bo'lsa ta'kidlab o'tganimizdek mana bu chiziq hamda ushbu nuqta orasidagi masofa qoldiq hisoblanadi biz mana shu qoldiqni aniqlashimiz uchun mana bu yerda qandaydir er bir formulalardan foydalanamiz demak bu yerda r bir barobar 100 ayrilgan bo'ladi sababi bu yerda 100 vaznni ifodalaydi bu yerda haqiqiy nuqta hamda chiziq o'rtasidagi masofa bo'yga emas balki vaznga tegishli bo'lganligi sababli biz vazndan ayirib tashlaymiz bu yerdagi 60 esa hech qayerga o'zgargani yo'q shunday ekan 100 ayrilgan 60 m ya'ni m balandlik qo'shilgan b bo'ladi keling yaxshisi bu yerda ham mana bu formula o'rniga raqamlarni ishlataylik demak mana bu yerdagi haqiqiy nuqta hamda regressiya chizig'i orqali bashorat qilingan nuqtalar o'rtasidagi masofa mana shunday holatda bo'lsa endi biz chizichdan foydalangan holda mana shu nuqtamiz ya'ni bashorat qilingan nuqtamizni belgilab olamiz ko'rib turganingizdek bu nuqtamiz taxminan bir yuz qirqlar atrofida paydo bo'layapti ya'ni mana bu yerda biz taxminan bir yuz qirqni tasvirlashimiz mumkin shunday ekan mana bu yerda biz r bir barobar yuz ayrilgan bir yuz qirq deb yozishimiz mumkin demak bizda qoldiq bir ya'ni birinchi qoldig'imiz minuslik qirqqa teng bo'layapti ya'ni bizning birinchi haqiqiy nuqta va mana bu bashorat qilingan nuqta orasidagi masofa minuslik qirqqa teng bo'layapti demak bu bizda r bir hisoblanadi ya'ni birinchi qoldiq hisoblanadi endi mana bu chiziqdan yuqorida joylashgan nuqtaga qaraydigan bo'lsak ushbu nuqta hamda mana yani yani bu bashorat qilingan nuqta orasidagi masofa esa r ikki hisoblanadi ya'ni ikkinchi qoldiq bo'ladi agarda mana bu r bir ya'ni qoldiq bir bizda manfiy holatni ko'rsatayotgan bo'lsa mana bu r ikki esa musbat holatni ifodalaydi sababi bu yerda haqiqiy nuqta mana bu bashorat qilingan nuqtadan yuqorida joylashgan bo'layapti bu yerdan shuni tushunishimiz mumkinki mana bu regressiya chizig'i haqiqiy bahoni taxmin qilish uchun ishlatiladi hamda ushbu taxmin qilingan ko'rsatkich va haqiqiy ko'rsatkich o'rtasidagi farq qoldiq hisoblanadi shunday ekan regressiya chizig'ini tasvirlashda iloji boricha aniqroq bo'lgan ko'rsatkichlarni hisobga olish hamda taxmin qilingan baho va haqiqiy qiymat o'rtasidagi farqni maksimal darajada kichiklashtirish zarur bo'ladi endi bu yerda siz ushbu qoldiqlarning barchasini birlashtirib ya'ni yig'indisini olib keyin ularni minimallashtirsak bo'lmaydimi deyishingiz mumkin lekin bu sizga qiyinchilik tug'diradi sababi bu yerda manfiy hamda musbat qoldiqlar mavjud agarda ularning yig'indisini olsangiz balki bu yerda umuman qoldiq yo'qdek ko'rinib qolishi ham mumkin xo'p shunda ham buni yig'indi orqali bajarmoqchi bo'lsangiz buning uchun siz barcha qoldiqlarning mutloq qiymatlarini qo'shib chiqishingiz kerak bo'ladi ya'ni bu yerda siz yig'indi modul ichida r er, n formulasidan foydalanishingiz kerak sababi bu yerda qoldiq modul ichida bo'lganligi sababli uning mutlaq qiymati musbat holatda bo'ladi keyin esa siz buni minimallashtirish uchun mana bu formuladagi m hamda b ni o'zgartirishingiz mumkin bunday usul asosan mana bu regressiya chizig'ini tasvirlashda foydalaniladi ammo buni amalga oshirishning yana bir boshqa usuli bor bunday usul statistikada qoldiqlar kvadratlarining yig'indisi deb ataladi ya'ni yig'indi qavs ichida Rn er ning kvadrati bo'ladi bu yerda kvadratga oshirishdan maqsad siz har qanday raqamni bu manfiy bo'ladimi yoki musbatmi farqi yo'q uni kvadratga oshirsangiz javobi musbat bo'lib chiqadi shunday ekan bu yerda manfiy qoldiq hamda musbat qoldiqlarni bir biriga qo'shganda yo'qolib ketishi mumkin bo'lgan holatni oldini olishimiz mumkin lekin bu yerda ham bir muammo paydo bo'lishi mumkin ya'ni agarda siz har bir qoldiqni kvadratga oshirsangiz bu qoldiq qanchalik katta raqamlardan iborat bo'lsa u shunchalik kattalashib ketadi masalan keling mana bu yerga bir ikki uch hamda to'rt raqamlarini yozib olamiz ushbu raqamlar bir biriga yaqin raqamlar hisoblanadi lekin agarda ularni kvadratga oshirsak ularning kvadratik raqamlari bir biridan anchayin uzoqlashib ketadi masalan birning kvadrati bir bo'lsa ikkining kvadrati to'rt uchning kvadrati to'qqiz bo'ladi to'rtning kvadrati esa o'n oltiga teng bo'ladi ko'rib turganingizdek bu yerda raqamlar kattalashib borgani sari ularning orasidagi masofa ham uzoqlashib bormoqda agarda ushbu qoldiqlar kvadratlari yig'indisini olsangiz siz bu yerda juda ham katta raqamlarga ega bo'lishingiz mumkin shu sababli ham keyingi darslarimizda biz sizlar bilan eng kichik kvadratlar regressiyasi deb ataladigan tushunchani ko'rib chiqamiz keling buni yozib qo'yaylik eng kichik eng kichik kichik kvadratlar kvadratlar regressiyasi regressiyasi eng kichik kvadratlar regressiyasi bunda biz mana bu formuladagi e m hamda b ning aniqlanish holatini va mana bu yerdagi modelning eng kichik kvadratlar usulida yaratilishini ko'rib chiqamiz bu bizga juda ham asqotadi sababi haqiqatdan ham mana bu yerdagi chiziq hamda haqiqiy qiymat o'rtasidagi farqni minimallashtirish orqali biz natijaga osonroq erishishimiz mumkin to'g'ri bu yerda kvadratlarga oshirish natijasida katta raqamlar yig'indisi yuzaga kelishi ham mumkin lekin bu darsimiz hozircha shunchaki kirish qismi uchun berilgan keyingi darsimizda biz sizlar bilan qoldiqlarni hisoblaymiz hamda qoldiqlar kvadratlarini yig'indisini minimallashtirish uchun m hamda b ni topish formulasidan foydalanishni o'rganib olamiz